Hozirgi paytda SSR davridagi prinsip ta'limda haligacha ishlab kelmoqda. Qo'rqsa, hurmat qiladi. Hattoki bilasizmi, multfilmlarda bolalarga qo'rqsa hurmat qiladi prinsipi kuchli singdirilgan. Sanasangiz juda ham ko'p. Jim o'tir, gapirma, bilmasang gapirma, qo'l ko'tarib gapir, muhim emas kabi avtoritar shakldagi darslar haligacha bor. Bola shaxsini hurmat qilinmasligi meni juda ham ko'nglimni og'ritadi. Chunki bolani emin-erkin fikr bermasligi uni yopib qo'yilishiga, sinishiga sabab bo'ladi. Bu esa bolani ilm olishga qiziqishini yo'qolishiga va umuman butun hayotiga ta'sir qiladi-da. Aksincha, bolani qo'rqitib dars bergandan ko'ra har bir bolaga individual yondoshib, uni qiziqishidan kelib chiqqan holda ularga psixologik yondoshib ilmni berish ularni yana ham ilmga qiziqishini oshiradi. Va tabiiyki, sizni o'z-o'zidan hurmat qilishi va o'qituvchini hurmat qilishi esa bu orqali, siz orqali fanni sevilishiga sababchi bo'ladi. Masalan, qandaydir bolalar bor, ular sizni savolingizni yana bir marotaba qaytaradi va uni beradi. Lekin ayrim o'qituvchilar savol beraverasan, qaytaraverasan deyshadi. Lekin ishoning, bu o'quvchilar shuni yana bir marotaba aytganida uni xotirasida bu ma'lumot qolishiga sababchi bo'ladi. Demak, bunday bolalarga mana shu uchun ham imkoniyat berishimiz kerak ekan. O'qituvchimisiz, ustozmisiz, ota-onasimisiz? Farqi yo'q. Har bir bolani fikrini hurmat qiling, unga inson, shaxsdek munosabat qiling. Ana shunda biz o'quvchilarimiz, bolalarimizni bilimli, har tomonlama yutuq bolalar bo'lishiga sababchi bo'lamiz. Bu borada sizni fikrlaringiz men uchun juda ham muhim. Qo'rqsa hurmat qiladi tamoyilimi yoki shaxs sifatida fikrni hurmat qilinishi? Albatta, izohlarda fikrlaringizni qoldiring.